Migratsion kartasini yangilamoqchi bo'lgan vatandoshlarimiz uchun Moskva Sankt-Peterburgdan Qozog'iston chegarasiga zayest выезд kirdi chiqdi xizmatidan foydalaning. Boshqalardan farqimiz shuki, mashinalar yangi 4 yoki 6 kishilik. E'tibor bering, 10 yoki 16 kishilik emas. Narxlar esa arzon. Bir marta to'lov qilas chegaraga borganda sizdan bir tiyin ham olinmaydi. Mashinada siz uchun kerakli Wi-Fi va telefon quvvatlagichlari bor. Reyslar 24 soat vaqt ichida qabul qilinadi. Nomerimiz Beeline. Bizga hoziroq qo'ng'iroq qiling va sifatli xizmatimizdan foydalaning. Qo'shnilar, dahshatli voqea. Orifjon qo'shnisining uyi eshigi oldidan o'tar ekan, uy ichidan chiqayotgan ayol kishining ingrashi uning e'tiborini tortdi. Necha kundan beri ko'rinmagan Mahfuza uyda o'zi yolg'iz yashar, turmush o'rtog'i ancha yillar oldin Rossiyaga ishlash uchun ketgan. Haligacha uyiga qaytishni istamaydi. Eshik ochiqligidan hayratlangan Orifjon ichkariga kirdi. Ovoz eshitilayotgan tomonga qarab yura boshladi. Ayvondan o'tib, ichkari xonaga kirar-kirmas yo'taldi. Ichkaridagi ovoz esa to'xtay demasdi. U eshikni ochib, ne ko'z bilan ko'rsinki, Mahfuza yerda uzala tushib yotib olib, qornini mahkam ushlab, og'riqdan ingrab yotardi. Orifjon yugurib uning oldiga bordi va nima gap, nima bo'ldidan nariga o'tolmay qoldi. Ayol ko'zini zo'rg'a ochgancha xasta tovush bilan nimadir deb o'zidan ketdi. Shifoxonaga olib borilgan Mahfuza ochlikdan azob chekkani va necha kundan beri tuz totmagani ma'lum bo'ldi. Buni eshitgan Orifjon shuncha paytdan beri qo'shnisining holidan xabar olmaganiga ich etini yerdi. Bir marta bir kosa bo'lsin ovqat chiqartirmagani uchun ayolini ham koyirdi. Rossiyada ancha vaqtdan beri ishlab topgan pullarini havoga sovurib yurgan Sobirning telefoniga xabar keldi. Tez yetib keling. Ayolingiz sizning kasringiz va odamlarning e'tiborsizligi tufayli ochlik azobida bu dunyoni tark etdi. Qo'shningiz Orif. Aroq tutgan qo'llari titragancha jim qolganiga e'tibor bermay Sobirning ulfatlari yangisidan bor deya keyingi latifani aytishga chog'lanishardi.